Hamma narsangizim bor. Gulixon, salom alaykum. Salom alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshi, o'zingiz qalaysiz? Yoqimli ishtaha. Сіздің жасыңыз қаншада? Нағып жасыңыз негізі kattasiz, бірақ өзіңіз жас көрінесіз да, сіз да. Yoshim enamnikida kattami? Hali 40 ga kirganim, endi 36 ga kirdim. Бісміллә, бісміллә, нағып baqirib жатсыз. Сен жас көрінесіз деп жатырмын ғой енді сізге енді. E, qoshga qalam qo'yib olganmisiz? А? Qoshingizga qalam qo'yib olganmisiz? Ә, салонға бардым жаңа. Салонға барып, короче, женский салонға барып, короче, әдемілеп істетіп алдым. O'sma qo'yib oldingizmi yo? Ә. Kim oldirib yubordi sizni? Shu kuyga soldi. Дедім ғой, иә, достар, сол отбасыларға барып, іш жағдайы жоқ отбасыға барып бердім, короче, сіздердің аттарыңыздан. Сіз жас көрінесіз деп мен сізді мақтап жатырмын ғой, жас көрінесіз деп. Yosh ko'rinamanmi? Жас көрінесіз, неңіз әдемі да, сіздің мынау неңіз ұнайды маған. Mammammi? Mammam nima? Nima qilyapti Мамаңыз, sizga? мамаңыз Мамам әдемі nima деп qilyapti жатқаным. sizga? Мамаңыз әдемі деймін. Енді Tarjima qiling, ha. әдемі деп жатырмын да енді. Ha, o'zimiki, o'zimiki, o'zimiki silikon. Андай қылып не қылмағансыз ба, андай укол салдырып, Силикон. укол салдырып, ондай жасамағансыз ба, олай істемегенсіз ба? Effekt deydi. Табиғи. Табиғи ма? Tabiiy, tabiiy. Бойдақсыз ба осы сіз? Bo'ydoqman. Былай жалпы мен сияқты жігіттерге жалпы қалай қарайсыз? Жалпы басқа ұлттан сізге сөз айтса, басқа ұлттан. Бойым 1,85, бойым 1,85. Өзбекстанға барам сіз үшін. Сіз үшін Өзбекстанға барам. Men uchun borasizmi? Сіз үшін барам. Boshimga totamanmi sizni? O'sma Сызылып qilaman. қалдыңыз, сызылып қалдыңыз ғой. Бойым O'sma, ұзын. Qoshingiz yo'q u sizni. To'rgul. To'rgul. Ботекс па десе. Ботекс, сіздің ерніңіз, барлық халықтың бәрі жазып жатыр ботекс, ботекс деп. To'rgul, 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 to'rgul. Төрт гүліңізді қойыңыз, біз бесік жинап жатырмыз. Bizda to'rgul yo'q, ey. Сізде төрт гүл жоқ. Не істеп отырсыз? Endi Төрт гүлден efir өте алмасаңыз. Мен таң қаламын, сіз төрт гүлден өте алмасаңыз, не істеп отырсыз? Bilmasam. Hozir efir ochdim u. Сізге бір сұрақ қояйын. Бір күнде 24 сағаттың ішінде қанша сағат отырасыз тиктокта эфирде? O'tirsam bir ko'p o'tirmayman. Лайк басамыз. Неше сағат отырасыз? Кемі, азы, көбі? Ochkim kelganda ochaveraman. Farqisi yo'q. Осы сіз ше, на желание батыл ойнайды дейді ғой, рас па? Yo'q, men unaqa желание планиyadan batir o'ynamayman. Гүлихан, Гүлихан, мамаңызды бір көрейік. Amimni ko'ring. Bo'ladi. Amimni ko'ring. Болады, болады. Bo'ladimi? Давай. Ырбиып кеткен шығар вообще сіздікі. Ko'rsangiz o'pkalangiz kelib ketadi, ovqat yemasang yalab o'tirasiz. Ырбиып кеткен, Yalab ырбиып кеткен ғой, ырбиып кеткен. Ovqatingizni shunday aqqa surib qo'yib, amimni yalab o'tirasiz, jonim. Erkak Azam aka yo'q, yutib bering, erkak kishi ham qoshiga qalam qo'yib olami, o'sma qo'yib olami, bitta. Qo'zg'am дейді, салам алейкум, салам алейкум, ассалам. Ya, og'ziga berish kerak, aqib endi, og'ziga. Ауызға? Үй, сразу үй, ондай нәрсе қылмаңыз. Қатып қалдыңыз ғой. Қатып қалдыңыз. Qatib qolmadim, свет o'chdi. Өлә, масқара, Свет өшті. масқара. Не өшіп қалды светіңіз? Свет o'chdi, Nima o'chib shamol qoldi bo'lganiga свет o'chdi. Nega Endi o'chib qoldi svetingiz? men qayerdan bilaman nimaga o'chganini? O'chgisi keldi, o'chdi. Like. Qoshingizni o'chirib yuboringchi. Өшпейді бұл, өшпейді бұл. Өшпейді. Qalam-ku o'chadi. Ey, yo'q. Салонға барып істеткен ғой, салонға барып. Жаңа барып істеткен. Salonga borsangiz ham bir umr turadigan qilib qo'ymaydi-yu. Бір айға жететіндей қылып істеп береді ғой, сразу. Salonchilar ham molga bordingizmi? Chizishni ham keltirib tashlabdi. Бүгін, Гулихан, бүгін жұма күні, жұма күні мал базарға бардым. Малбазарға барып, семіз қой сойып алып, соны мұқтаж адамдарға тарқаттым. Ha, Alloh rozi bo'lsin. Жаман сөз сөйлей берме, жұма күні бүгін. Жаман сөз Ha, sen сөйлей берме. Yirtiq ishton aytyapsan-ku, mamangiz yoqadi deb, гандон. Ей, жағады енді, жағады да енді, мамаңыз жағады болатын, жағады. Menga madaniyat, ma'rifatdan dars o'tma, ovqatingni ye. Әдемі да сіздікі. Сіздікі әдемі деп жатырмын. Шынайы. Әдемі, ұстағанға да әдемі дейді, зор да. Sardor qoshini oldirib yubordi. Bo'p taqvim. Мен де оныкін алған, мен де оныкін алған. Мен Oldingizmi де siz оныкін ham? Алған. А, мен де оныкін алған. 5X неге бермейді, Гулихан? Bilmasam. Неге 5X бермейді? Bu Aqben, men свет o'chib qoldi. O'zingiz ehtiyot qiling. Свет o'chdi. Bizda shamol bo'lsa ham свет o'chib qoladi. Ana shuning uchun pulim bo'lsa, bir pulim bo'lsa-da, shaharga ko'chib ketsamda. Bir 20, 30 ming dollar, 20 ming dollar pul berib turadigan odam bo'lsa, shunday shaharga ko'chib ketib olsam. Qattasi. Enami amidaman. Enami amini 2 litrasidaman. Yotib olaman, ko'rinsam ko'rinmasam siktim. Ay. Yotdim. Shamol bo'lyapti, shamol bo'lyapti, 200 dollar deydi. Гандон misiz? 200 dollarni amingizga tiqing, гандон xon. User 200 dollarga hozir siktirishmayapti ham 200 dollarga. Qo'taq beradimi shahardan? 20 ming dollar pulim bo'lsa, mani uyim 15 mingga kelsa, 35 ming dollarga olaman shahardan. Charchadingiz. Charchadingizmi? Yomon charchadim. Shunday charchab qoldim. Yotib oldim, нахуй buni. Boyag'i свет ham o'chdi. Onasini ham свет ham o'chib qoldi. Dunyo qorong'i bo'ldi, aytmen, dunyo qorong'i bo'ldi ko'zga. Свет o'chiq. Endi nimalar qilamiz, bilmayman. Электросеть ga telefon qilinglar. Gul opam свет ini yoqib beringlar deb qilinglar, iltimos. 20 ming berib turaymi aka, ko'tingizda tursiya olib keyin ko'tingizga siktirmam.